Agar sizda TDMda oltinga teng опыт va зачёт ni kuchaytirish niyati bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring, albatta sizga foydasi tegadi. Aytgancha, shunday like va obuna tugmasini bosib qo'ying, sizdan hech nima ketmaydi, lekin menga juda ham katta motivatsiya bo'ladi. The blue team Bu momentda meni o'lishim 99,9%, lekin nima bo'lganda ham har qanday vaziyatdan chiqib ketsa bo'ladi. O'shaning uchun противник ni xatosidan ushlab olishga harakat qilamiz. 30 seconds left. Bu momentdagi eng muhim narsa bu преф, ya'ni raqibni chiqargan joyiga otib turish. Agar sizni ham зачёт ingiz shunaqa kuchli bo'lishini xohlasangiz, bemalol Telegram kanalimga o'tib, optimizatsiya ham xarid qilishingiz mumkin, любой telefonga tushadi. Yangi sezon kelgandan keyin juda ko'p telefonlarda qotish va зачёт pastligi kuzatiladi, to'g'rimi? Reloading. Xullas, bitta gapda, birovlardan befoyda VPN bir nimalar sotib olgandan ko'ra, meni optimizatsiyani olsangiz, sizga 100% foydasi tegadi. O'shaning uchun o'ylanmasdan tezroq Telegram kanalimga o'tib, bemalol скидка narxlarga xarid qila olishingiz mumkin. Любой telefonga tushadi. Бро, таки на базе.